Haqiqat tungi klubdagi fohishaga o'xshaydi. Maza qildimning to'rtinchi soni va tayyormisiz? Maza qiling. Bittasi shunaqa degan ekan: "O'zini hayotini сортировка qilolmaganlar mani hayotimni упаковка qilmoqchi." Qayerga boqsang, ko'rganing yuzingdir. Kimda nima ko'rsang, asli o'zingdir. Oxirgi ikkita dasturimizni g'olibi Baxtiyor Yusupov. Men. Sizmi? Rostami? Ko'nikib qolibsizlarmi? Yo, endi. Kimga maza qilyapsiz? Yozing va davom etamiz. Ayoliga xiyonat qilganlar toza ovqat turib, ko'chadagi axlatdan ovqat terib yegan bilan bir xilda. Bilmez idim dert verer derdimin dermanları. Qo'polroq bitta gap aytmoqchimanda. Haqiqat tungi klubdagi fohishaga o'xshaydi. Uni ko'pchilik xohlaydi. Lekin hech kim sevmaydi.